O'zbekiston xalq artisti Qunduz Mirkarimova olamdan o'tdi. O'zbekiston xalq artisti, mahoratli raqqosa, baletmeyster Qunduz Mirkarimova 94 yoshda olamdan o'tdi. Qunduz Mirkarimova 1925 yilda Toshkentda tug'ilgan. Tamara xonim nomidagi balet maktabida ta'lim olgan. U o'zining raqqosa, baletmeyster va o'qituvchi sifatidagi faoliyatlari davomida Yangi yo'l musiqali drama va komediya teatrida, Muqimiy teatrida, O'zbekiston davlat filarmoniyasida, Toshkent davlat milliy raqs va xoreografiya oliy maktabida ishlagan. Qunduz Mirkarimova O'zbekiston xalq artisti, sobiq ittifoq xalq artisti unvonlari, shuningdek Mukarrama Turg'unboyeva nomidagi mukofot hamda Do'stlik ordeni bilan taqdirlangan. Kanalimiz nomidan ushbu san'atkorning oila a'zolari va yaqinlariga hamdardlik bildirib qolamiz.